Iye? Tanidingmi? Keling, kelavering, kelavering. Voy. Sinfdoshimiz 4-partada o'tirardi. Haydang, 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 haydang. Bo'ladi. Ha, buni chet elga ishlagani ketdi deyishuvdi-yu. Shu yer bo'lsa kerak. E, tez-tez so'rashib ketaylik, ish pish so'ramasin yana. Da, to'g'ri. Ketdi, yur. Ey, sinfdosh. Tuzukmisan? Tuzukmisan? Rahmat. Ey, sinfdosh. Qalaysan? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Rahmat. Ha? Ancha bo'ldi o'rta ko'rishmaganimizga. Uzr, kutib turishuvdi-ya. Gaplasharmiz. Chiqarsan? Bo'pti, bora qol. Bo'pti, sog' bo'l. Shu o'tmishxonanglar. Sho'tdi. Zo'r ekan. Ish sho'tdami? Ha, bugundan ishga tushuvdim. Sizlarni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. U bu ish bo'lsa. Bo'pti, o'rtoq. Bizani встреча lar bor edi. Mana ish haqqing. Ko'rishamiz. O'zing ehtiyot qil. Menga qara, Mamit xo'jayinlarini taniysanmi? Ha, taniyman. Mani sinfdoshlarimniki ekan. 10 yil bo'ldi ko'rmaganimga. Mana kiyimlaringni ukam menga berib tur. Voy aka, ishim qolib ketadi, ishim. Pulingni beraman. O'rtoqlarimga syurpriz qilmoqchiman. Kelsin menga aytgan, xo'pmi? Aka, bo'ldimi? Kiyimimni bersangiz ishimni davom ettirardim. Mayli. Mayli aka, yaxshi yetib oling. Ba'zida haqiqiy do'stlarni ajratib olish uchun omadsiz rolini ham o'ynab turish kerak ekan.